Hello akalar, sizlar bilan Flyer Gaming. Bugungi rolikda men zo'r narsa ko'rganman buni va shuni obzor qilib qo'yaman. Hali obishim tayyor emas. Tayyorini ham obzor qilaman va 3 2 1. Tayyormisizlar? Go. Mana. Tayyor bo'lganimga ishlar tayyor bo'lgan bo'lsa video boshlayman. Tak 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 tak. Mana. Mana shuni qildim. Bir kecham boshladim qurishda kechga. Kechamdi. Mana. Ko'ringlar, ko'ringlar mana. Hozir mana qalay? Mana. Va manidan suvlarda baliq oladi. Va bu 4 etaj. Mana bir rasm i yo'q, Ama yotoqxona bor. Mana sandiq bor, hech narsa yo'q lekin. Ne? Bu ikkinchi qavat. Chiqay. Mana, mana, mana. Ikkinchi qavat bu va uchinchi qavatga o'tamiz. Mana va beshinchi qavat. Beshinchi qavat xuddi balkoncha. Qaranglar, O'zbekiston bayrog'i. Hozir yana O'zbekiston bayrog'ini tugatdim. Xonalarni qilaman. Deb va hammaga xayr do'stlar, sizlar bilan Fire Gaming bo'ldi. Mana shu buni video emasda deb qilganman, videosini chiqaraman deb o'ylamayman. Lekin anavi nima edi? Korxona ko'ruvdim-ku, o'sha ikkinchi qismini yaqinda chiqaraman. Albatta kanalimni kutinglar. Bu videoni ham chiqadi. Albatta mana shu to'rt etaj va bitsa ham obzor qilib o'taman. Hammaga xayr.